tomoshabinlar guvohi bo'lib turganingizdek, qisqachini qishdan so'ng aynan roppa-rosa tongi soat 7 da 50 km masofaga bo'lgan yugurish tartibiga start berilmoqda. Aynan sportchilarimiz esa ayni paytda yugurishga tayyor. Bular juda ham muhim, juda katta va juda ham qiziqarli yo'nalishlarni bosib o'tadi. Sportchilarni bir nuqtaga to'plagan Zamin Ultra 2023 marafonining yugurish yo'lagi Zamin milliy tabiat bog'i hududida bo'lib, u 50, 21, 10 va 2 kilometrlardan iborat 4 masofadan iborat bo'ldi. Bugun barchaning kayfiyati a'lo. Bunga esa sabablar talaygina. Ultra marafon shunchaki musobaqa yoki g'oliblik uchun kurash emas. Joriy yil ishtirokchilarning ro'yxatdan o'tish to'lovi sifatida tushgan barcha mablag'lar bolalar sport maydonchalarining qurilishiga yo'naltiriladi. Zamin Ultra Marafon 2023 barcha ishtirokchilar uchun unutilmas taassurotlarni taqdim etmoqda desak, hech ham adashmagan bo'lamiz. Yugurish yo'lagi dengiz sathidan 2500 metr balandlikda joylashgan bo'lib, bu 6 ta Toshkent teleminorasiga teng degani. O'zbekistonda 3-chi marotaba Zamin Ultra Marafon 2023 xalqaro tog' musobaqasi bo'lib o'tdi. Sport ishqibozlari, sog'lom turmush tarziga qat'iy rivoya qiladigan hamyurtlar ushbu marafonda ishtirok etish uchun 2000 kishi ro'yxatdan o'tganiga nima deysiz? Safar qatnashtiramiz. Samarqand, Buxoro, Zamin Ultra marafonlarida zo'r kayfiyatlarimiz a'lo darajada, hammaga kelishni tavsiya qilaman. Marrada Zamin Ultra 2023 ishtirokchilariga medallar topshirildi. Bu yil medallar dizayni sun'iy idrok yordamida ishlab chiqilgan. Ommaviy sportga qaratilayotgan e'tibor natijasida shunday katta-katta yirik marafonlar tashkil etilmoqda. Zomin tumaniga go'zal tabiat qo'yniga xush kelibsiz deymiz. Har doim sport formasida bo'ling, har doim sport bilan birga bo'ling. Biz sizni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Bu marafonda nogironligi bo'lgan shaxslar qatnashishi bu juda ham ulkan yutuq, chunki nogironligi bo'lgan shaxslarning jamiyatga kirishishi va ularning jamiyat tomonidan tan olinishi, ya'ni inklyuzivlashishi va marafonlarning inklyuziv o'tishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda Zamin Ultra marafoni ham. Samarqanddagi yirik marafon turkumiga kiruvchi Zamin 2023 marafoni yakuniga yetdi. Shu tariqa endi Buxoroda o'tadigan quyosh botgandan keyin O'zbekistondagi ilk xalqaro tungi poyga uchun ro'yxatdan o'tish boshlangan. Musobaqa Ko'hna shahardan boshlanib, Buxoroning diqqatga molik maskan va ko'chalarida nurafshon yo'laklar bo'ylab o'tkaziladi. Bu yilgi Buxoro Night Race 26 avgust kuni start oladi. Qiz hayajonga boy, ishtirokchilar, jumladan xorijiy mehmonlar, sportchilar xotirasida o'chmas iz qoldirgan ushbu 2 kunlik Zamin Ultra marafon hech kimni chetda qoldirmadi. Xalqaro musobaqa sifatida e'tirof etilayotgan mazkur sport turi ishtirokchilarni rag'batlantirish, taqdirlash bilan o'z nihoyasiga yetdi. Ultra marafon ishtirokchilari xotiralar og'ushida o'z uylari tomon yo'l olishmoqda. Biz seni sog'inib qolamiz, Zamin Ultra marafon. Har yili o'tkazilayotgan ushbu tadbir esda qolarli xotiralar, medal va sovg'alar bilan bir qatorda sportga bo'lgan qiziqishni, sog'lom turmush tarzini odat qilishni, targ'ib qilishni xizmat qilmoqda. Omon bo'ling.